Assalomu alaykum, bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatib borayotganlar. Xo'p, ozgina reels qo'yishni niyat qilganim, ya'ni опалубка larimizda yangiliklar juda ham ko'pligi uchun. Xo'p, kolonna опалубка 1 metrlik va 2 metrlik va 3 metrlik опалубка larimiz bor. 1 million 200 ming so'mdan metri, 30lik, 40lik, 50lik, 60lik, 70lik, 80lik va 1 metrlik опалубка larimizdan 201 listdan, ha, 2,5lik listdan, 208 listdan, ya'ni 3lik listlardan akalar, 76lik, 63lik va 60lik универсальный, 76 va 50lik универсальный lar, bu yoqda 63lik, 76lik, bu yerda 50lik, 50lik oddiy varianti, 30lik sesmaga. Xo'p, 70lik, 40lik, 35lik, 35lik, 27lik, 30lik va 30lik sesmalar har xil turdan bor. Bu yerda mana zina опалубка lar, леса lar, to'rttalik, beshtalik, oltitalik va yettitalik, sakkiztalik karitalarimiz uch xil, to'rt xil razmerda мешалка lar, aravalar bor. Telefon qilinglar pastdagi raqamlarga.